Assalomu alaykum chorva baraka kanal obunachilarimizga, bizni kuzatayotgan hamyurtlarimizga, muxlislarimizga. Mana sizlarga Yashnobod tumanidan videolar haqida qo'yamiz. Agar videomiz yoqsa, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yib kanalimizga obuna bo'lib qolasiz. Obuna bo'lmaganlar, bemalol, behijolat sallohlar nomini qoldiramiz, telefon qilib kelaverasizlar. Sotiladigan qurbonlikka qo'ylarimizda bor ekan. Soni 3ta. Qo'ylarimizdan yetishtisi, sog'lig'i, hamma narsasi joyida. Chetdan kelgan qo'chqorlarimizni. Agar videomiz yoqsa bemalol xijolat, har doim sizlar uchun xonadonimizning eshigi ochiq. Kelaverasizlar kanalimiz a'zolari. Videolarimizdan uzoqlashmanglar. Hurmatli obunachilarimiz, qo'chqorlarimizning kilosi 120 kilodan 140 kilogacha. Zo'rlari, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deyilgan joydan, mana udarlari qo'chqorlari. Har doim hurmatli obunachilarimiz, mana shunaqa qo'ylar, buqalar har doim xonadoningizda ko'payaversin. Video davomida hozir buqalarimizni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bemalol behijolat kelaverasizlar. Zo'rlar buqani qo'ylar. Dastlabkalar bormi yo'qmi dastlabki? Kelishilgan holatda bo'ladi dastlabki. Hurmatli obunachilarimiz, dastlabkalarimiz kelishilgan holatda. Zo'rlar. Udarlari qo'y. Narxnovosini sallohida nomer qoldiramiz, telefon qilib kelaverasizlar. Xohlasanglar lakasa tashlab berishadi. Kelaverasizlar. Har doim uylarda tinch xotirjamlik bo'lsin, mana shunaqa qo'ylar, qo'chqorlar ko'payaversin xonadoningizda. Bizlarni Rossiyada, Qozog'istonda, Buxoroda, Namanganda, Surxondaryoda kuzatayotgan muxlislarimizga ilohim mana shunaqa buqalar qo'ylar nasib qilsin xonadoningizda.